Ulug' Tengri taoloti bilan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz ko'ruvchilar, futbol va varzish sevayotgan do'stlarim, Foriya viloyatiga. Men hozir esa doktor Soyib Ahmad Xolid murabbiy boshgohi futboli Zafarni yonigamanki, bugun bozilari, oxirin bozilari Liga Dasti Dum futboli Foriya Bovar timini muqobiliga edi va 3-1 timlari barandi bu bozdi bo'ldi va timlari ham qahramoni Liga Dasti Dum futboli Foriya bo'lib, Liga Alif futboli Foriyaga suud etdilar. Doktor Soyib, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, sog'siz, baxayr. Tashakkur, baxayr bo'ling. Muborak bo'lsin qahramonlik. Tashakkur, salomat bo'ling. Men Ahmad Xolid Rajabidi, murabbiy boshgohi futbol Zafarman. Biza bir yil لیگ برترdan سقوط qildik, ligaga ligadan ham bir yilga past suqut qildik, liga guruhi Bga. Bir yil liga to'xtab, Bga to'xtab past, Xudoga shukur, bu yil sadri jadval 8 burd 1 boxt bilan biza liga ega past suqut qildik. Doktor Soyib, aziz, o'zlaringiz ko'rib to'xtabsizlarki, timi mana ko'p bir mojarajo'ylik qilib va Liga bartardan Alifga kelib, Alifdan kelib Biga, Biga past yana bir yil to'xtab muboraza qilib va ham jang qilib, timoyi qudratmandi eltib va bir boxt qilib o'zlari aytganday, Liga Alif futbol Foriyobga suud qilgan. Doktor Soyib aziz, timimizga ko'rib to'xtabmiz, bozdikorlar ko'p ulusbolilardan bor, Ulusboli Xo'ja Musodan, Ulusboli Durdasi Gurjumon Zebodan bordilar va ko'proq bu bozdikorlarning borasiga va timni borasiga binandalarga, ko'ruvchilarga ta'rif qilsin. Xudoga shukur, bizani timizdagi bozikurlar bobo hammasi bir bozikurlik, bir rafoqatli, bir timdorlik qilib to'xtabmiz. Bo'lmasa har kim bizani bir suqut qilganimizga boyat bu tim foshida bo'lib ketsa edi. Shu do'stlarni hamkorligim bilan shu bozikurlarni ro'yalari urilmadi. Voqeat meni past tashviq qildilarki, shu yerga past qadam qo'ysam, bular bilan past alifdan shuru qildik, past keldik bu muvaffaqiyatlikka. Bozikurlarimiz bor o'zagida, atrofdan ham bor, shu yerdan ham bizani bozikurlarimiz bor. Shukur, bu bozikurlar hamisha shu Zafarga o'ynagandi. Ko'pi bozikurlarimiz bu atrofdan ham birga hech kimga o'ynalmagandi. Shukur, alhamdulillah, bu shularni zahmati, shularni himmati ediki, biza buncha timlar bilan muboraza qilib, voqeat bir sadrnishin bo'lib keldik bu guruh alifga. Inshaalloh, umid qilamanki, Allohdan xohlayman, oyindaga ham shu bozikurlar inshaalloh yana ham men ham boshimga to'xtab tashviq qilib, inshaalloh birga liga bartarga ham suud qilsa, inshaalloh, umidimiz bor, shu do'stlarni past kelsa. دکتر صاحب عزیز، اسپانسر باشگاه فوتبال ظفر یا حامی مالی باشگاه فوتبال ظفر kimlar va qaysi tujor buzurglavorlardan va hamchinin katta kishilarga, boshqa timlarga ko'proq homiy bo'lgan va sizni ham homiy molingiz bor edi? Shukur, bir yil bizani homiy timimiz Shafaxoniy Aybi, doktor sohib Alhoj Manzarif Aybiyki bizani sponsorlik qildilar. Duyumidiga Said Salohiddin Hoshimiy, bular ham Dubayga edilar, bizaga voqeatan o'sha har lahza himoya qilib to'xtatdilar. Mehrullo Muhammad edi, bizlar har daqiqa har sado qo'yyapti, bizani sadomizga labbak deb to'xtabdi. Shular voqeat himoya qildilar bu yil. Doktor sohib Zarif voqeat bizaga ko'p pul hamkorlik qildilar. Said Salohiddin Hoshimiy, Mehrullo, inshaalloh bularni va'dalari bor, oyindalar ham bizaga inshaalloh shundoq bir himoya qilib, bizani baxayr satlikka ham chiqarsalar inshaalloh. Tashakkur hammalaridan, yana ham minovalarim, amavachalarim bor ediki, bizani bu yerga tashviq qilib, himoya qilib, liboslarimizdan tutib, ko'p tamom mushkulotimizni hal qildilar bu yil. Tashakkur, doktor sohib. Va o'ziz Liga Alifga timingiz bilan suud qilgansiz va soli ba'diga Liga Alifga 406 ga o'ynaysiz va tim futboli Zafar bozdi qiladi. Unga ham havodori boshqa futboli Zafarga umidi qahramonlik, umidi suud Liga bartarga siz o'ziz bayonvon bir murabbiy va rais boshqa futboli Zafar bilasiz. Inshaalloh oyindaga ham bizani yana ham shu do'stlar, mantiqa tarafdorlarimiz tashviq qilsinki, to biza bir yaxshi bir tim tuzalib, bahar kelaylik, bir futbol namoyishiki shu havodorlarga, shu boshgohga, shu Zafarni tarafdorlari bor, bularga ko'rsatsak. Chunki shu futbol tarixdan ko'p javonlar peshraft qilib yotibdi. Darkor bu xorijlarga ko'rasizlar, ko'pi nafalar futbol tarixdan non yeydi, ko'p tarixdan tijoratga yetishibdilar. Buni hammalaringiz ko'rib to'xtasiz, men ularni ta'rif qilish ham mumkinki, o'zlari biladi. Duyumdiga men ham xohlaymanki, shu bachalar yana ham tashviq bo'lsin, shu bachalar inshaalloh hamkorlik bo'lsin har tarafdan. Biz lekoy egan baxayr bir namoyish futbol ko'rsatib, cheki mana shu guruhvoy biga shunday suud qildik, baxayr leki alifdan ham shunday legi bartarga suud qilsa inshaalloh. Tashakkur, Satman. Doktor sohib, oxirga aytilayotganingiz bo'lsa, binandalar, aziz ko'ruvchilar, futbol do'stlar va bozikunoyki boshqa timlarga hozir o'ynab va ketyapti boziyoy Liga Alif ham. Keyindan shuru bo'ladi. Oxirgi aytilayotgan bo'lsa, moy kam rahmat sizga. تشکر تمام ورزش دوست مردم ولایت فاریابتان که bu مردم واقعیت فوتبالga ko'proq aloqalari bor. Voqeat bizani studiumimiz mana ko'rib to'xtasizki, biron bozor ligi bartari bizga hatto joy qolmaydi. Ligoi bartari Afg'oniston ligi qahramonlar o'ynaladi, shuncha nafar o'sha yerga yig'ilmaydi. Shukur, mardimiz ham ko'p bola aloqamand futbolga va tashakkuri xos federasiondan, shu hamkorlar federasiondan, xususan o'zizdan ki bu javonlarni nima deydi, sadosiz bo'lasiz siz ki buncha rushd qilibdi, buncha hamma joyga tashviq targ'ib sizniki bachalar kelibdi. Yana ham tashakkurli hamma jonibani از طرف باشگاه فوتبال ظفر sizlardan tashakkurli qilamanki biz zaminni masohat qilib, sizlarga biza bir to'rlarni shifofda olib, sizlar bu qahramonlikka biza noib bo'ldik. Tashakkur, doktor. Salomat bo'ling, xushol bo'ling.